Chayqaylanamiz. Yo'q, jinnimisiz, dadam uyda. Ha? Bo'lmasa yangi yil kuni uylaringga qorbobo boraman. Yo'q, kelmang. Qor qiz ham bor. Bilamisan, qor qiz qayerdan topamiz? Hey, qorbobo keldi. Qorbobo bilan qor qiz kelibdi, dadajon. Chaqir kirsin-da. Uzoq-uzoq o'lkalardan sovg'alar olib keldim. Assalom. Assalomu alaykum. Ha, Qorbobo, qayerlardan keldingiz? Uzoq-uzoq o'lkalardan keldim. Stop ey. Kim mazisini ko'ryapsan? Kim bolasisan? Abdurashid aka o'g'limi? A bu kim qizim emas? Ya, ya, buni tanimaysiz, bu shahardan. Ma shahardanmi? Dadajon, hozir choy olib kelaman. Hozir men bitta telefonda gaplashib kelay. Alo. Qorqizxon. Nima ichasiz? Farqi yo'q. Hali bu yerdan chiqay, qor qiz qanday bo'lishini ko'rsataman. Nima deysiz? Yo, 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 eshitaman. Qorqizxon. Nima o'zingiz olasiz? Bitta oy jamolingizni ko'raylik. Ey, onayni magar. Ey, qorqizni saqoligini birinchi marta ko'rishim. No, lekin Qorqizxon saqqil yuzi ham boshqacha ekansiz. Aha, aha. One shot. Qorbobo qorqizman deysan? Man sanlar nima uchun kelganingni bilaman, tuvar. Beqaki.